muxlislari, intimoq ishqibozlari. Mana yana qisqa tanaffusdan so'ng e'tiboringizda Munavvar kun dasturi yana xonadoningizda mehmon. Studiyada esa men Shavkatbek Umarov. Omonmisiz? Bugun biz yosh va umidli jurnalist, tadbirkor ayol Dilnoza xonim Topivoldiyevani studiyamizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum aka. Avvalambor taklif qilganingizlar uchun katta rahmat. Sizni ko'rib turganimdan, tomoshabinlar bilan yana efir orqali uchrashganimizdan juda xursandman. Salomat bo'ling. Qiynalmasdan keldingizmi? Albatta. Omon bo'ling. Mana endi Dilnoza xonim topoldi va kim, qayerda ishlaydi? Men tomoshabinlarga yosh jurnalist, umidli jurnalist deb tanishtirdim. Aslida aytadigan juda gaplar ko'p, lavozimlar, katta-katta lavozimlar bor. Buni Dilnoza xonimni o'zidan tinglasak. Xo'sh, bizga o'zingiz haqida kengroq ma'lumot bersangiz tomoshabinlarga va menga. Rahmat aka. Men Dilnoza Topivoldiyeva, Abduvosil qizi, O'sh shahrida Qizil Askar ko'chasida tug'ilganman. Kasbim bo'yicha siyosatchi jurnalistman. Oliy o'quv yurtini tugatganimdan keyin siyosatni va biznesni birga olib ketishga harakat qildim. Hozirgi kunda Alliance Press xalqaro saytini bosh direktori, Turprofi servisda direktor va Datka Holding kompaniyasini O'zbekiston-Qirg'iziston savdo aloqalarida birinchi vakil bo'lib ish olib boryapman. Hozircha shu. Juda yaxshi. 31 yoshli, o'zi asl ayol kishining yoshi aytilmaydi, lekin 31 yoshli ayol kishi uchun bu juda katta vazifa, juda katta vazifani zimmangizga olibsiz. Mana shu hammasini bajaryapsizmi hozir? Albatta, qo'ldan kelgancha shahar uchun, mamlakat uchun qo'ldan kelgancha harakatdamiz. Lekin bu hammasi emas. Xudo xolasa kelajakda yana bir katta ishlarimiz hozir yo'lga qo'yilyapti. Keyingi safar chaqirganingizda bir ko'proq lavozim bilan kelamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Omadingiz bersin. Mana endi siz menga o'sha qisqa vaqt ichida o'zingiz haqida haqingizda aytib o'tdingiz. Endi men sizga savol beraman. Har bir so'zga kengroq to'xtalamiz. Mana siz dastlab siyosatchi jurnalistman dedingiz. Boshqa jurnalistikadan siyosatchi jurnalistikaning qanday farqi bor? Jurnalistikada mana o'zingiz bilasiz, televideniya jurnalisti, radio jurnalisti, gazeta jurnalistlariga bo'linadi. Shu bilan bir qatorda siyosatchi jurnalist sohasi ham bor. Bu siyosiy sharhlovchi deydi. Ha, sharhlovchi shunaqa desak ham bo'ladi. Bu bevosita va bilvosita siyosatga daxldor insonda. Jurnalistlar, mana televideniya jurnalisti faqat televizor orqali yoritishi mumkin. Gazeta jurnalisti gazeta orqali yoritishi mumkin. Siyosatchi jurnalist siyosatni ichida turib, ham televideniya, ham gazeta, ham radiodan yoritishga bir yo'llari bor-da, farqi shunda. Siyosatchi jurnalist bilan aynan jurnalistda farqi asosiy farqi shunda. Biz o'sha yoshligimizda o'sha Lola Xotamova degan siyosiy sharhlovchilar bor edi, Qobilbek Karimbekov degan o'sha biz endi nima deydi? G'oyibona shogirdlarimiz, g'oyibona ustozlar deb bilamiz. Biz ularni faxr bilan tilga olamizda. Xuddi shularni kasbini siz davom ettirasiz. Aynan. Aynan shunaqa desak to'g'riroq bo'ladi. Yaxshi. Qiynalmayapsizmi? Siyosatda har bir kasbda o'z qiyinchiliklari bor, ayniqsa ayollarga har bir kasbda. Lekin u kasbni yuragidan yaxshi ko'rsangiz va u kasb bilan yashasangiz, qiyinchilik tug'ilmaydi. Yana bitta tomoni bor, siyosatchi jurnalisti boshqa jurnalistlardan ko'ra hayoti ko'proq xavfda bo'ladi. To'g'ri. Sizga bu ishda omad tilaymiz. Hafta xavfsizdan uzoq bo'lsin. Umuman sizga yaqinlashmasin. Rahmat. Salomat bo'ling. Endi mana Alliance Press'da nima gap? Men bilardim, u yerda ustozimiz Mahmudjon Qozoqboyev o'sha boshliq sifatida ishlar edi. Lekin yaqindan beri Mahmudjon aka Alliance Press'da biz ko'rmay qoldik. Uni o'rniga siz ishlayapsiz chamamda. Mahmudjon aka qayerda va Alliance Press'da nima gap? Mahmudjon Qozoqboyev meni ustozim. Hammamiz ustozimiz. Hammamiz ustozimiz. Bir
jurnalistika tomonidan ham, inson sifatida ham juda yaxshi inson, hurmatimiz cheksiz ustozga. Ustoz shunaqa bir yaxshi odamki shu joyini bo'shatib berdi-da. Shu qizim siz ishlaysiz, siz davom ettiring, siyosatga siz bir yaxshi kirib kelyapsiz va shu saytni ham sizga beray deb o'z o'rnini o'zi xohlab, xursand bo'lib menga bo'shatib berdi. O'zi ustoz sifatida menga katta juda yordam beradi. Hozirda O'zbekiston bilan bir kelishuvlari bor edi. Hozir shu yoqqa ketganlar. Lekin har doim biz aloqadamiz. Sizlarga salom yetkizdi. Salomat bo'lsinlar. Ko'rib turibsiz, ijtimoiy tarmoqlarda o'sha O'zbekistonda bo'layotgan voqealar, mana yaqinda o'sha nima deydi, gullar festivalidan lavhalar qo'ydi. Har xil o'sha O'zbekiston miqyosida, davlat miqyosida, nima, xalqaro miqyosda o'tkazilayotgan anjumanlardan lavhalar qo'yib turibdi. Albatta, Mahmudjon aka ham ishlariga omad tilaymiz, siz ham ishingizga omad tilaymiz. Alliance Press'da nima gap degan savol. Alliance Press'da hozir saytimiz eng juda bir yaxshi ish jarayonida ketayotgan vaqt, nafaqat siyosatda, biznes bo'ladi, madaniy o'zgarishlar bo'ladimi, nafaqat Qirg'iziston, butun dunyo yangiliklari, O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Markaziy Osiyo, Markaziy Osiyo bo'yicha har bir yangiliklarni berib borishga qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Ma'lumotlar ham to'g'ri va lunda va tez yetib borishini hozir ta'minlashga harakat qilyapmiz. Nechta odam ishlayapti qo'l ostingizda? Hozir Alliance Press'da 10 tadan ko'p oshiq, undan tashqari mana bilasiz, nish shtatni ishlayotganlarimiz juda ko'p. Kollektivimizda 50 tadan oshiq odam faoliyat ko'rsatyapti. Yana odamlar masalan o'sha jurnalistga qiziqqan, jurnalistikaga qiziqqan, o'sha saytlarga bir ma'lumot bersam degan o'sha tomoshabinlar orasida bir qiziqqan odamlar bo'lsa, bular bilan ham aloqa tuzib, ulardan ma'lumotlarni ola olasizlar. Albatta, qachonki el bizni eshitayotgan bo'lsa, bizga savoli bo'ladi albatta. Ili nimanidir yoritmoqchi bo'ladi. Bizda telefonlarimiz bor. Men yana qoldirib ketaman efir oxirida bemalol bog'lansa bo'ladi. Biz qo'limizdan kelgancha yoritishga va yechimini yechib berishga harakat qilamiz. Sayt aynan shu bir nima deydi, xalq bilan ishlash tomonidan ham bir rubrikamiz bor. Shundan yoritib problema bo'ladim, nima bo'lsa shuni yechib berishga harakat qilamiz. Qaysi tillarda? Rus va o'zbek, qirg'iz, uch xil tilda. Hozir ha, ingliz tilida ham bor. U hali har doim chiqmaydi, lekin bor. Har bir tilda o'rtaga qo'yganmiz. Chunki bizni Alliance Press, yana bir xursand bo'lib aytadigan narsam, Alliance Press'da hatto Yevropada ham ko'rishadi bizni. Hamkorlarimiz bor, u yerda ham ishlayotgan odamlarimiz bor. Xullas shunaqa gap. Ha, juda yaxshi, juda yaxshi. Bu ishlaringizga sizlarga omad tilaymiz. Hech qachon o'sha doim o'quvchilar soni ko'paysin, kuzatuvchilar soni ko'paysin. Salomat bo'ling. Endi mana siz aytib o'tdingiz. So'zingizda birinchi savolda javob berdingiz. Datqa Holding kompaniyasi va Tur Profi Servis firmasining direktori sifatida Qirg'iziston va O'zbekiston davlatlari o'rtasidagi savdo, turizm, madaniyat aloqalari borasida nima deydi? Xursand bo'lib aytadigan shu kungacha siz erishgan muvaffaqiyatga erishgan gaplar bormi? Nimalarga erishdingiz? Albatta, eng xursand bo'lib aytadigan juda ko'p narsalarimiz bor. Datqa Holding kompaniyasi Qirg'izistondagi eng katta kompaniyalardan biri. Bu davlat direktorimiz, yo'q, xususiy. Xususiy direktorimiz Nurlanbek juda yaxshi inson va bizda vitse-prezidentimiz Olimjon aka Mavlanov, biz u inson bilan birga O'zbekistonga borib bir qancha memorandum va kelishuvlar imzolab keldik. Shartnomalar imzolab keldik. Bulardan eng asosiy aytala oladiganim O'zbekiston Qirg'iziston savdo aloqalari, turizmni rivojlantirish va madaniyatni yana ham yuqori cho'qqilarga chiqarish maqsadida bo'ldi bu kelishuvlarimiz. Eng xursand bo'lib yana aytadigan yerimiz, ular bizni juda yaxshi kutib oldi. Mana eksportchilar uyushmasi raislari, turizm ministri, madaniyat ministrlarining birinchi vakillari bilan bevosita ko'rishdik va ular o'zlari bizni kompaniyaga rasmiy chaqiruv bilan borganimiz, u yana bir yaxshi bo'ldi. 30 dan ortiq O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan kompaniya, katta kompaniyalar bilan shartnomalar tuzdik. O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan har bir, u shifer bo'ladimi, tekstil bo'ladimi,
qaysi O'zbekistondagi ishlab chiqariladigan narsalar endi bizni bozorga o'rtamchilarsiz va arzon narxlarda kirishini ta'minlab keldik. Yana undan tashqari O'zbekistonda Qirg'iziston va O'zbekiston orasida bir kelishuvli zavodlar hozir ishga tushdi, loyihalarimiz o'tdi, ish boshlandi. Aytdimki, xudo xohlasa yana bir kelganimizda bir katta ishlar bilan kelamiz. Hozir bebocha boshlandi, birinchi qadamlar qo'yilyapti. Biz buni ijtimoiy tarmoqlarda yoritib boryapmiz. Xudo xohlasa, ikki davlat o'rtasida bir ko'prik bo'lish, chin ma'noda yaxshi do'stlikni bog'lovchi bir rishta bo'lish, bu menga faxr tuyapman. Qirg'iziston farzandi bo'lib, O'zbekistonda shunaqa bir yaxshi ishlarni olib borganimizdan, kelishib kelganimizdan hamma xursand bo'lyapti. Xudo xolisi davomli bo'ladi. Qachon o'shalar o'sha sizlar olib borgan uchrashuvlar o'z mevasini berib, bir bozorlarimizda o'sha o'zbek rastalarida O'zbekiston mahsulotlari, O'zbekistonda bizning mahsulotlar rastalarga chiqadi. Xudo xohlasa, kelasi hafta bir O'zbekistondan katta delegatsiyani biz chaqirdik keladi. Xudo xohlasa, ularga biz bildiryapmiz. O'sha eksportchilar uyushmasi raislari, O'zbekiston biznesni qo'llash katta tashkilotlar bor ekan, shuni raislari bizga mehmonga kelmoqchi. Undan tashqari Toshkent shahar deputatlari va kompaniya har bir kompaniyaning direktorlarini biz bir juda katta delegatsiyaga biz hozir harakat qilyapmiz. Ular kelib, sentyabr oyida bizning ishlar mevasini beradi. Demak, sentyabrda Xudo xolasa. Demak, fursat oz qoldi, biz kutamiz va muvaffaqiyat tilaymiz. Mana sizlar o'sha ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilab, o'shalar bilan bir shartnomalar tuzyapsizlar ekan, yana bitta narsani aytish kerakda. Mana intimoq televideniyasi biz o'tirgan studiya tashkil etilganiga mana 9 yil bo'ldi. Aynan o'sha millatlar o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash uchun, ma'lumotlarni to'g'ri yetkazish uchun tashkil etilgan davlat tomonidan, davlatga. Lekin mana o'sha 2016 yildan beri bizda O'zbekiston bilan bo'lgan munosabatlar chegaralar ochildi, bordi keldilar bo'lyapti. Juda katta delegatsiya u yoqqa boryapti, ular bu yoqqa kelyapti. Katta konsert dasturlari, madaniy, ma'rifat, turli-turli bosqichlarda, turli-turli yo'nalishlarda, turli-turli o'sha qirralar namoyish etilyapti. Lekin bir narsasi, masalan, shaxsan meni ozgina xafa qilayotgan narsa, aynan o'sha do'stlikni mustahkamlash uchun deb tuzilgan intimoq televideniyasidan birorta ham o'sha anjumanlarga, tadbirlarga bizga bir taklifnoma kelmayapti yoki bizni u yerda tanishmayapti yoki bizni shu yerdagi vakillar bizni nimagadir o'tiga qo'shmayapti. Siz nima deysiz? Shu to'g'rimi? Yoki biz o'zimiz harakat qilmayapmizmi? Biz harakat qilyapmiz, lekin uncha bo'lmayapti-da. Shavkat aka, siz ba'zan bilolmay qolyapsiz. Da, juda yaxshi va to'g'ri savolni to'g'ri vaqtda berdingiz deb o'ylayman. Bu masala haqida men ham ko'tardim, chunki intimoq televideniyasi mana ochilgandan beri, yo'lga qo'yilgandan beri har doim kuzatib borishga harakat qilaman. Qirg'iz va o'zbek tillarida siz aytmoqchi to'g'ri va tez ma'lumot beradigan yagona telekanal desek ham bo'ladi o'sha shahrida. Sizlarga hurmatimiz janub bo'yicha. Janub bo'yicha. Janubga ma'lumot tarqatamiz. Avvalambor sizlarga hurmatimiz juda yuqori. Rahmat. Ishingizlar qiyin ishda sizlarga har doim omad tilaymiz. Shavkat aka, bir narsada mana yaqinda biz aytdimki, O'zbekistonda nafaqat sanoat bo'yicha, turizm bo'yicha, hatto madaniyat bo'yicha ham biz ministerligiga qayrilib kirib o'zlar bilan gaplashib chiqdik va ikki davlat orasidagi jurnalistlarni qayta ishlash, qayta tayyorlash va ularga bir malakasini oshirish bo'yicha ham bir katta loyihalarni yo'lga qo'yib keldik, imzolab keldik. Mana sizga ayta olaman, avgustda oxirog'iga men aniq sanasini sizga keyin bildirib qo'yaman. O'zbekistonda Toshkentda shu katta bir anjuman bo'ladi, jurnalistlar, xalqaro jurnalistlar orasida. Shunga men sizlarni u yerdan bizga hozir qo'limizda dokument bor, sizlarni albatta aytaman, boramiz. Rahmat. Bundan keyingi ishlarda albatta intimoq hamman yonda ayta olaman, intimoq televideniyasini har bir jurnalisti nafaqat jurnalist, operatorlari, boshqa ishchilari albatta ikki davlat o'rtasidagi har bir anjumanga, har bir tadbirga qatnasha oladi. Shu paytgacha siz aytmoqchi nimadir sabab bo'lib buni ishlar bo'lmagan, lekin asosan sizlar qatnashishingiz kerak bo'lgan anjumanlarda sizlar qatnashmagansizlar.
Topa to'g'ri. Birinchi biz qatnashimiz kerak. Bizdan keyin boshqalar bosh qo'yadi o'zi aslida. Bu narsani men tashqaridan turib xalqaro jurnalist bo'lganimni, nafaqat Qirg'izistonlik jurnalist, xalqaro jurnalist bo'lib turib, bu narsani ko'p kuzatganman va bu narsa mana bizga imkoniyat bo'ldi va shu narsaga yo'l ochildi va birinchi men ko'tarib chiqdim bu narsani. Xudo xohlasa, intimaq televideniyasi eng oldingi televideniya deb bilamiz va xuddi shundanqa, bundan keyin ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bundan keyingi har bir tadbirda eng oldilarda sizlar qatnashasizlar. Xudo xohlasa. Rahmat. Endi keling siyosatga qaytaylik. Siyosiy sizni faoliyatingizga. O'sha aprel oyini 1-10 kunligida O'shahar kengashi deputatligiga saylov e'lon qilindi. O'sha kuni saylov bo'lib o'tdi va ancha vaqt o'tgandan keyin Markaziy saylov komissiyasi bu saylov natijalarini yo'qqa chiqardi. Albatta siz ham bu saylovda qatnashdingiz. O'shanda siz YouTube chiqqanmidingiz, siz qatnashgan partiya nechta o'ringa ega bo'lgandi va sizning nomingiz ham o'sha deputatlar ichiga tarkibiga kira olarmidi o'sha paytda. Yoki o'sha saylov natijalari yo'qqa chiqarilmagan yaqinda yana saylov bo'lib o'tdi va yana sizni qatnashgan partiya balkim qatnashgandir. Sizning nomingiz bormidi, nechinchi raqam dedi va o'tdingizmi, o'tmadingizmi? Muvaffaqiyat sizga kulib boqdimi yoki siyosatda yoki kulib boqmadimmi, omad kelmadimmi degan savol. Juda yaxshi savol. Men avvalambor birinchi javob berib o'tsam, men Ulutlar birimligi, ya'ni Millatlar hamdo'stligi partiyasidan kandidat bo'lib ko'rsatilganman. Ikkala saylovda ham? Yo'q, bitta bir partiyadan chiqdim va partiyamni almashtirmoqchi emasman. Chunki har bir odamda o'z ambitsiyalari, o'z prinsiplari bo'lganidek, meniki ham xuddi shunaqa. Partiyaga kelishimga avval sababi umuman siyosatga, o'zi siyosatchi jurnalist bo'lib partiyaga qanday kelib qoldim-da, bir qiziqda bu ham. Partiyaga men ayollarni muammolarini ayollar tushunadi-da. Birinchi savolingizga javob beray, keyin bunga to'xtalamiz. Partiyamiz birinchi saylovda ham yaxshi o'rin, ikkinchi o'rin bilan shahar kengashiga o'tgandi, lekin jurnalist bo'lib kuzatuvlarim juda saylovgacha, saylov kuni, saylovdan keyin juda yomon bo'ldi analizlarimiz. Chunki biz hali saylovga tayyor emasmizmi? O'zi kandidatlar, siyosiy partiyalar yoki xalqimiz tayyor emasmi? Saylovchilar. Saylovchilarda ayb bo'ldim, bizda ayb bo'ldimi? Lekin siyosat botqog'iga botib qoldik. Aynan saylov paytida shu holat bizga ko'p kuzatiladi va saylov yo'qqa chiqdi. Biz unda ham o'tgandik. Bizning tizimimizda o'tgan deputatlarda bor edik. Endi mana keyingi yangi bo'lgan saylovda ham biz hozir yaxshi o'rinda o'tdik. Biz ishonchli odamlarimizni mana hozir ichkarida deputat bo'lib mandat olishdi. Ular olgani biz qancha mandat olsak ham bu partiyamizning yutug'i. Bizning liderimiz va bizning partiyadagi jamoani shunaqa bir devisimiz bor. Qancha odam o'tsa ham partiya ular uchun ishlaydi va birgalikda hamma yo'l hal qilamiz. Siz ikkinchi birinchi saylovda ham o'tgan o'tdingiz, sizning nomingiz o'tdi, ikkinchi saylovda ham sizning nomingiz o'tdimi? Nechinchi raqam dedingiz tizimda? 27-da, 27-chi raqam dedim. Biroz dovishlarimiz uchastkalar bo'yicha biroz yetmay qoldi ayollar kvotasiga, lekin eng xursand bo'lganim bizni ishongan partiyamiz eng oldidagi opalarimiz o'tdi. Hozir shunaqa narsa bor-da, partiya shunaqa narsa jamoa bo'lar ekanki, bitta odam bo'lib qaynaysiz ekanda o'sha yerda. Hamma bitta qozonda qaynaydi. Hamma bitta qozonda qaynar ekan. Bitta maqsad sari. Maqsad sari. Bitta manzilga yetish uchun. Billa ketasiz ekanda, bu deputat bo'ldi, bu deputat bo'lmadi degan narsa bizning partiyada yo'q. Biz hammamiz partiya uchun bir ustunlar bo'lib xizmat qilyapmiz va bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. O'tgan deputatlarimizga, bizdan mandat olganlarga ishlarda yana har bir siyosiy partiyadan qaysi insonlar deputat bo'lgan bo'lsa, shahrimiz uchun albatta bir yaxshi ishlar qiladi deb ishonib omad tilab qo'yamiz. Men tushundimki, siz deputatlik mandatga ega bo'lmaysiz, lekin partiya tizmasida borsiz. Ha, xo'p. Lekin hozirgi qilayotgan ishingiz o'zi 10 deputatdan shunaqaroq yaxshiroq ish qilyapsiz ekan. To'g'risini aytish kerak. Mana endi siz boya ayol haqida gap ochdingiz va keyinga qoldirib qo'ydingiz. Jamiyatdagi ayol, jamiyatda qaynayotgan, el ichida qaynayotgan ayol qanday bo'lish kerak? Qanday fazilatlari bilan boshqalarga namuna bo'lish kerak? O'zingizni misolingizda aytib bering.
ayol mana sizga aytib o'tgandek, ayolni ayol tushunadi-da. Mana kandidatlikka borishimga ham, partiyaga kirishimga ham bir ayollar uchun nimadir qilishimga ham aynan ayollarda muammolar sabab bo'ldi. Qanday desiz, masalan, uchun hozir shahar, mamlakat miqyosida olsak, jamiyatning asosiy bir bo'limi oilada. Oilada qachon urush chiqarkan, pulsizlikdan urush chiqarkanda? Yetishmovchilik. Boshqa narsalar oson hal bo'lib ketarkan, masalan, uchun, lekin aynan pulsizlik, yetishmovchilik aynan oilani buzilib ketishiga sabab bo'lyapti ekanda. Shu narsani jurnalist bo'lib, hali yosh bo'lsam ham, jurnalistikamni orqasidan, masalan, uchun, ko'p ayollarning problemalarini olib chiqib, shu narsani ko'rdim. Yo'qchilik shu narsaga olib kelar ekan. Endi biz o'zbekchilikda, musulmonchilikda bo'lgandek, ayollarning erkaklar bilan ishlashiga biroz to'siqlar bor. Shuni hisobiga faqat ayollar uchun, ayollar ishlaydigan bir sexlar, bir zavodlar qurishni oldimga maqsad qilib, shu meni birinchi beren nima dedi? Nimamda bor edi-da, planimi boshida bor edi. Rejada. Da, rejada. Partiyaga kelib, aynan shu narsani ko'targanman va buni yaxshi tomonga hal qilib berishgan uchun men partiyada qoldim va shu partiyada davom etaman-da. Ayollar uchun ishchi o'rinlar yaratdi oldingizmi? Ayollar uchun hozir bir kichik sexdan boshladik. Shirinlik chiqaradigan. Ishlayaptimi ayollar shu yerda? Yo'q, hozir u bitishiga ozgina vaqtlar qoldi, bir shu 10-15 kun ichida yo'lga qo'yib, ayollar uje bir 50 ta ayolni ish bilan ta'minlaymiz. Bundan keyingi katta ishlarimizda 200, 300, 400 faqat ayollar ishlaydigan zavod sexlarini hozir proyektlari o'tib, yo'lga ish boshlandi. Birinchi qadamlar boshlandi. Juda yaxshi. Bu so'zlarni men tinglayapman. Studiyamizda biz ikkalamizni suhbatimizni butun tomoshabinlar tinglayapti. Albatta. Nazorat qilamiz. Albatta, albatta. Qani ko'ramiz 15 kundan keyin o'sha shirinlik chiqaradigan sexda qancha ayol ishlayapti bir nazorat. Hozircha endi kichkina bir 10-15 ta ayol ishlab boshda yo'lni qo'ydi, lekin biz buni katta miqyosda o'sha kompaniya darajasiga yetkazib, faqat ayollar uchun erkaklar kirishi mumkin emas. Chunki ayolni keyin biz uni shunaqa smenalarga bo'ldikki, ayol kechgacha ishda bo'lsa, oilasi, masalan, qaynasi deymizmi, bolalari deymizmi, bir haliga qarovsiz qolib qoladi-da, bir undan ham bir urush chiqishi mumkin-da. Shuning uchun biz tushlikkacha, tushlikdan keyin va kechki o'rinlarda smenalarga bo'lib, ayollarni ish bilan ta'minlamoqchimiz. Ha, demak, o'sha 8 soatlik ish emas, balkim 3 soatdan bo'lingan. 3 soat, 4 soat. Ayol kishi oilada, oilaga ham ulgish kerak, ishini ham qilish kerak va shunga yarasha yaxshi maosh ham olish kerak. Biz faqat ish bilan ta'minlash, uni oilasini esdan chiqarib qo'y, faqat mana 8 soat ish, shunaqa qilmoqchi emasmiz. Shu bir boshqacha yo'nalishda ketishga harakat qildim va shu narsani hozir Allohga shukr bir birinchi qadamlarni qo'ydik. Uddasidan chiqyapmiz. Uddasidan chiqyapmiz, sekin-sekin. Mayli. Ishingizga omad tilaymiz. Bundan omad. Xo'p. Mana endi siz ayol kishi sifatida shuncha vazifalar, shuncha bosh og'riq deymiz, o'zingizga o'zingiz olgan, zerkezga, zimmangizga olgan ishlardan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda o'sha Facebook deymizmi? Men o'zim ko'proq Facebookda bo'lganim uchun Facebookda kuzataman. Facebookda aktiv ayolsiz. Vaqt qanday ajrata olyapsiz? Facebookka ko'p vaqt ketib qolmayaptimi? Ba'zan achilib qolmaysizmi? Shu 1-1.5 soat o'tirib qo'yibman shu Facebookda. Bundan keyin mana ish qilsam bo'lardi deb qolasizmi, olmaysizmi? Juda yaxshi savol. Buni hamma juda ko'p odam beradi, hatto oilamni onam ham shu savolni beradi. Javob berish hozir o'zingiz bilasiz, ijtimoiy tarmoqda faol bo'lmasak, har birimizda bir ishimizni bir reklamasini asosiy sababi ham ijtimoiy tarmoq bo'lib qoldi. Biz qilayotgan narsani siz aytmoqchi, studiyada faqat siz, men, operatorlar ko'ryapti, bizni ishxonada o'zimizni komanda ko'ryapti, lekin tashqari bilmasa u tashqariga yoyishimiz kerak-da. Facebookka o'zimga vaqt qo'yib olganman, har bir soat ichida, har bir soatda bir 10 minut, 15 minut ijtimoiy ma'lum vaqt ajratgansiz. Albatta, bo'lmasam bu ishimiz o'zingiz bilasiz juda ko'p. Alliance Press'ga har kuni bir ma'lumot qilishimiz kerak. Bu ishlar bo'yicha qurilish ishlari, mana turizmni hozir yo'lga qo'ydik, tur firmamiz bor O'zbekistonga, tinmay turist jo'natyapmiz. Bu ishlar bo'yicha vaqt siz aytmoqchi juda chegaralangan. Lekin har soatda albatta faol bo'lishga, nimadir yangilik qo'yishga harakat qilaman. O'zim o'z mashinasi o'sha ijtimoiy tarmoqda Facebook orqali kuzatamizda. Asosan studiyamizga taklif etilayotgan siz kabi
suhbatdoshlar ishtirokchilarini biz Facebook orqali topamiz. Facebook orqali o'sha sahifaga kirib qani bu odam nima ishlar bajardi? Nimalar haqida bir faol? Nimasini oddiy tomoshabinga televideniya orqali yetkazish kerak? Balki o'sha internetda ko'rmayotgandir, Facebookda yo'q bo'lishi mumkin. Lekin bizi studiyaga taklif etgan odam Facebookda aktiv, faol. Shuni televideniya orqali, YouTube orqali yana ham xalqqa tanitish. Bizi asosiy o'sha mehmon deymiz, respondent ko'rsatuv ishtirokchisini topib olish holati o'sha Facebook orqali yo'q. Mana faol bo'lganim uchun ham siz meni chaqirdingiz. Juda-da, juda-da, ashy to'g'ri. Mana endi siz turizm haqida ham gapirib o'tdingiz-da. Bizdan O'zbekistonda o'sha Samarqand, Xiva, Buxoro nima deydi? O'shanday bir borib ko'rishga arzigulik joylariga u yoqqa ishqibozlar, boshqa ishqibozlar ko'p. U tomonga ko'p. To'g'risini aytish kerak. Lekin bu tomonga ham ko'pmi? Bu tomonda ham biz o'sha Issiqko'limiz bor. Issiqko'ldan tashqari o'sha Qirg'iziston janubi, mana Chotqol vohalari bor, Cho'ngalay bor, o'sha biz ko'rsa bo'ladigan, bir turistlar ko'rsa bo'ladigan yerlar. Shularni qo'shni davlatlarga bir ovoza qilib, bir reklama qilib kelish holatlarida ishlar qanday yurgizilyapti? Issiqko'ldan tashqari deylik. Biz mana bu hozir rasmiy tashrifda davomida biz Turprofi servis Qirg'izistondagi turistik firmani nomidan ham bordik. U yerda ziyorat tur, yana boshqa juda ko'p tur firmalari bilan kelishuvlar qabul qildik. Biz borib shunaqa xursand bo'ldikki, hatto biz nomini bil, endi nomini bilsak ham aynan u yerda kurortniy zona borligini bilmaymiz ekanda. Yodimizdan ko'tarilib qolgan. Yodimizdan ko'tarilib qolganlar. Ular shunaqa joylaringlar bor ekan, biz borsak bo'lamiz deb ularni o'zidan taklif chiqqani bu juda bizni xursand qildi-da. Demak, bizga kelishga ishqibozlar bor. Albatta, siz aytmoqchi nafaqat Issiqko'l. U bizda juda ko'p, masalan, Abshirota, masalan, kurortniy zonalarimiz juda ko'p va biz aytyapmiz, Qirg'iziston haqiqiy Shvetsariya. Va biz bu yerga borishni xohlaymiz. Bizni degan odamlar qancha O'zbekistonga borishni xohlasa, ularda ham xuddi shunaqa bir intilish bor ekanda biz tomonga. Juda xursand bo'lganimiz biz ular biz bilan shunaqa shartnomani xursand bo'lib kelishuvga keldikki, ular уже hozir birinchi guruhlari tayyor, biz xudo xolosi kutib olib ularni yaxshi mehmon qilib jo'natamiz va bizni birinchi ketadigan guruhimiz ham tayyor, shukrlarda. Xohlasa 20 nafar insonni shu jo'natamiz. O'zbekistonda shu Samarqand, Buxoro hamma shaharlarni aylantirib kelishadi va eng arzon narxlarda. Va biz ham Qirg'iziston shu narsaga biz Qirg'iziston nomidan bor deydi. Shu narsaga eng arzon narxlarda ularga kutib olish arzon bo'lganda sifatli va bir kelgan turist yana qaytib kelishini ta'minlashga harakat qilyapmiz hozir. Yaxshi. Endi mana sizlarga yana bitta meni maslahatim, yaqindagina o'sha studiyada shu studiyada gaplashganmiz, Javlonbek Anvarovich degan o'sha Facebookda aktiv faol yigit bor. Bu yigit Turkiyada aynan turizm sohasida bilim olib kelgan. Shu yigitni agar o'zingizlarga bir chorlasanglar, bu yigit sizlarga juda katta nima beradi. Foyda beradi firmalarga. Bu oddiy bir taklif. Qadrli onajon muxlislar, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz, bizdan yiroqlashmang. Qadrli muxlislar, sizlar Munavvar kun dasturini tomosha qilyapsiz va studiyada men Shavkat Bektoqtasim o'g'li. Bugungi studiyamiz mehmoni yosh va umidli jurnalist, tadbirkor ayol Dilnoza xonim topib oldik edilar. Yana bir kalish kelyapsiz. Salomat bo'ling. Mana endi aytaylik, bolalikda qilingan orzularga erishdingizmi degan savol bilan ko'rsatuvimizning ikkinchi bo'limini boshladik. Mana Shavkat aka, o'zingizga ma'lum, men 6 yoshimdan O'shtoyga qadam qo'yganman. Mana endi sir ochilyapti. Dilnozaxon, nimaga taklif etganligim? Birinchi sinfga 6 yoshdan borgan bo'lsam, O'shtovada u paytda bolajon ko'rsatuvi yangi loyihasi ishga tushib, ko'rsatuv boshlangani shu aynan yosh bolalarni 96-yil ko'rsatuv. Va shunda birinchi bo'lib dadam o'zi jurnalist inson bo'lgani uchun meni qo'limdan yetaklab kelgan va birinchi sinovda yo'q o'tib 96-yildan boshlab 6 yoshimda jurnalistika kirib kelgan desam ham bo'laveradi. Jurnalistikaga shunchaki haligi o'qish davrida yo katta esimni tanib emas, hatto esimni tanimay daj nima deydi, hatto yozishni to'liq bilmagan holatimda gapirishni o'rganganman-da. To'g'ri.
Oyqiz Qoraboyeva va Dilnoza Topvaldiyevalar bolajon ko'rsatuvini boshlovchilari edi. Birinchi Qirg'izistondagi o'sha OSHTV deb tashkil etilgan televideniyani eng jajji boshlovchilari sizlar bo'lgansizlar. Aynan mana bugun o'sha siyosatchi jurnalist darajasigacha ko'tarilishiga sabab o'sha OSHTV. Yaxshi. Endi siz ancha-muncha jurnalistika, o'sha tadbirkorlikdan tashqari qalam tebratib bir shoiralikni ham da'vo qilar ekansiz. Keling, shu shoiralikka ozgina to'xtalsak. Aka, bormi Tailand kelganmisiz? O'zingizga ma'lum bo'lgandek, jurnalist har doim yoza olishi va yetkaza bera olishi kerak. Ayol kishi kecha biz hissiyotga ko'proq berilganimiz uchun yozganda ham bir nimalardir bir qofiya bilan kelib, nimalardir ko'nglimizni og'ritganda, nimadandir xursand bo'lganimizda nimadir yozamiz ekanda. Mana yana bir ustozim Barnoy Soqova ham bir juda yaxshi shoira, Axborot gazetasida 6 yoshimdan 14 yoshimgacha O'shtov ichida qaynagan bo'lsam, 14 yoshimdan bu yog'iga 11, 18, 17, 18 yoshimgacha Axborot siyosiy gazetasida yozishga qaynaganman-da, unda menga Barnoy xonim Soqova juda katta yordam berib, ustozim hurmat qilaman u insonni. Shu inson bir narsalarni yozardi-da, shu qarab turib, men ham bir narsadan xafa bo'lsam, nimadir yozib kelib, ustoz ko'rinchi deb olib kelsam, "Ha, senda yaxshi shoira ham chiqadi" deb bir turtki berganda, balki u paytda men yaxshi yoza olmasdirman, lekin shunaqa turtki bergan. Va har doim, masalan, ana umid uchqunlarini paydo qilgan. Mana nimada ham Alliance Press'ga bir rus tilida bo'ladimi, o'zbek tilida, qirg'iz tilida nimadir bersam, albatta bir she'r yozgim kelib qoladi o'zim uchun. Qani, o'shani bittasini tinglaymizmi? Dunyoda hammaning tutgan yo'li bor. Kimlardir yolg'iz u, kimning jufti bor. Barcha mazzaning ham achchiq sho'ri bor, sevgida hammasi tumonat do'stim. Kimdir muhabbatdan ichadi sharob. Kimningdir qalbiga tomchilar zardob, yana kim uni deb xoruzor xarob, muhabbat ba'zida haqorat do'stim. Sevgining qo'lidan tutgancha mahkam. Dardli yuragingga so'rasang malham, shunda qo'yajaksan birinchi qadam muhabbat ko'ngilga halovat do'stim. Muhabbat har doim ko'nglimizga halovat olib kelaversin. Rahmat katta, juda ham bir purma'no satırlar da aytdi soz. Rahmat ijozingizga omad. O'zingiz aytgandek, yuqori satırlarda aytib o'tdingiz, hayot doim asal bol ichish bilan davom etmaydi. Unchida ozgina achchig'i bor, ba'zan zahri bor degandek. Siz mana yuqorida ikkalamiz o'tirib, faqat bol haqida gapirishdingiz, hayot bol haqida. Nordon achchiq chuchugiga ham to'xtalaylikmi? To'xtalasizmi yoki kerak emasmi? Shart emasmi? Siz bosib o'tgan yo'llardagi achchiq chuchukka to'xtalsak. Ayol kishi armon juda ko'p. Bosib o'tgan yo'llarda tikon juda ko'p. O'zingiz bilasiz, siyosatda ham, o'sha biz aytmoqchi biznesda ham bir ayol kishini jamiyat orasida yurishi o'zi bir juda xatarli holat, lekin shuni so'yinib ayta olaman. Har bir jabhada bo'lmasin, men to'g'ri yo'ldan ketyapman. Chunki eng quvonganim atrofimdagi jamoa yaxshi. Meni qo'llab-quvvatlaydi. Yosh bo'lishimga qaramay, boshqa bir kamchiliklarimga qaramay, o'sha siz bilgandek 6 yoshimdan boshlab men yaxshi jamoaning ichidaman. Bu eng katta yutuq. Har qancha tikanlar tilmasin, qancha qonatmasin yuragimizni, tovonimizni, hatto har kuni ko'zimizdan yosh oqsa ham biz kuchli bo'lishga harakat qilamiz. Chunki meni qo'llayotgan, meni yonimdagi yurganlar bunga katta zamin. Masalan, onamni har doimgi duosi, siz kuchli qizsiz qizim deb har kuni beradigan duosi men uchun eng katta, har qanaqa tikanda, har qanaqa achchiqda yengishimga sabab bo'la oladigan narsa. Armon yo'lini yo'qotdi katta bir karvon. Dardimga topilmas hech qanday darmon. Yuragim tubida ming bitta armon. Ko'kdagi malaklar hayron mu dadam? Sizni ko'rmoq endi armon mu dadam? Eng katta armon dadamni yo'qotganim.
Abdulvasil akam rahmatli o'sha shahardagi faol jamiyatda faol odamlardan edi. Albatta biz Abdulvasil akamizni doim yaxshi jihatlari juda ko'p bo'lgani uchun juda ko'p eslaymiz. Alloh joyini jannatda oxiratni obod qilsin. Mana shunday odamni qizi o'sha shaxt bilan, o'sha jasorat bilan xalq uchun xizmatda bardavom bo'layotgan ekan, biz sizga omad tilaymiz va hech qachon bu yo'lda siz adashmang, adashtirmasin dedingiz. Alloh sizni hech qachon adashtirmasin. Keling, Abdulvasil akamni qaysi jihatlari sizga o'tgan? Onangizni qaysi jihatlari sizga o'tgan? Xursandchilik bilan esga olaylik. Keling, tushkunlikka tushmaylik. Albatta. Ota-ona o'limi farzand uchun meros. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Alloh bizni shunday yaratgan. Keling, shuning uchun ko'z yosh qilmasdan yaxshi tomonlarini tilga olamiz, yodga olamiz. Dadam, o'zingiz mana yana bir siz bilan suhbatlashim eng quvonarli hol, chunki dadam qadrdonlardan birisiz. Dadamni har bir qadrdoni meni yuragimning eng to'risidagi inson hisoblanadi. Mana dadam o'zingiz taniganingiz tanib aytishingiz mumkin. Dadam shu o'zi jurnalist inson bo'lgan, mana katta lavozimlarda bir necha yillar ishladi. Eng hali xursand bo'ladiganimiz o'limidan bir oy oldin Qirg'iziston el oqsoqoli degan medal olganda, bu Qirg'iziston el oqsoqoli Qirg'iziston bo'yicha faqat 3 odamga berilgan ekan. Shunaqa odamni farzandiman deb, hatto o'limidan oldin ham bizga bir qanaqa farzandlarga shundan qoldirib ketdi-da. Meni armon qilganim dadam har doim shu qizim shahar uchun, mamlakat uchun chiqing qizim derdi-da. Oldiga chiqish shu kunlarni ko'rmagani menga armon. Dadam har bir onamdan ko'ra onam juda samimiy insonlar, o'zi o'qituvchi, ona tili adabiyot o'qituvchisi, juda shaharda ko'p odamga ta'lim bergan insonlar. Onam ochiq ko'ngil, bir mehribon ayollarda. Menga onamdan ham o'tgan bo'lishi mumkin, lekin dadamdan ko'proq o'tgan menga. Nima deydi? Bir shaxtada turishimiz, bir yo'ldan ketishimiz, vaqti kelsa qattiq qo'llik. İşte qattiq qo'l turmasiz yana bo'lmaydi aka o'zingiz bilasiz. Jamiyat ishlarida. Jamiyat ishlarida xorib, charchab, shunday bir ko'rgiz kelmay qolsa ham yana oldiga intilib, yana jamiyatga aralashib ketish hislatlari. Dadamdan o'tgan. Onam juda haliga kechiruvchan, kechiruvchi har birimiz kechiruvchamiz, lekin qattiq qo'lligim onamdan o'tmagan. Onam juda yumshoq, ko'ngil inson. Shunaqa ekan. Yaxshi, endi mana aytish joizmikin yoki bilmadim, Noza degan brend bilan Dilnozani dilini olib turib Nozasini qo'yib shekilliga. Shunaqa. Qisqa to'xtalamiz. Qisqa to'xtalamiz. Aha. Sizga boshda aytib o'tganimizdek, ayollar uchun kiyimlar, boshqa ayol va yosh bolalar uchun har bir kerakli bo'lgan buyumlarni Noza brendi ostida chiqarmoqchimiz. Hozir Noza. Noza emas, o'zbekchasini Nozasini olib, endi brendda u Noza chiqargan, logotiplarimiz hamma yog'imiz tayyor, proyektlarimiz ishga tushgan. Xudo xohlasa, Noza brendi ostida biz shahrimizni, mamlakatimizni, ayollarini va yosh bolalarni xursand qilamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Taklif va tilaklar. Bugungi ko'rsatuvga mana men sizni taklif etdim va bir qancha savollar aytishga ulgurdim. Qandaydir bir savollar siz kutgan savol bo'lsa-yu, lekin o'sha savolni bermay qolgan bo'lishi mumkin. Balkim teletomoshabinlarga o'zingizni bir tilaklaringizni aytishingiz mumkin. Qanday bo'lsa qat'iy nazar, sizga erkin mikrofon bermoqchiman. Marhamat, mana shu kamera sizga muntazir. Bemalol aytib olish huquqi sizga berildi. Avvalambor yana bir marta rahmat mana telekanal xodimlariga, direktoriga, sizga alohida rahmat, kompaniyamiz nomidan, Datka Holding nomidan alohida rahmat aytamiz. Maqsadimiz biz qayerda, qaysi jamiyatda, qaysi jabhada bo'lmaylik, xalq uchun ishlaymiz. Xalq bizni yaxshi qabul qilib, mana ortimizdan qarsakcha olib, tanqidni to'g'ri aytdi, mana Facebook deymizmi, qayerda tanqidlarni juda yaxshi qabul qilaman men. Shu kamchiliklarni yo'qotib ketamiz. Avvalambor bizni va meni kuzatib borgani uchun xalqimizga rahmat aytmoqchiman. Har bir tanqidni ortidan, xursandchilikni orqasidan biz katta bir ishlarga harakat qilyapmiz.
hammamiz har joyda qayerda bo'lmaylik, sog' bo'laylik, bir-birimiz uchun kerakli va yaxshi inson, yaxshi do'st bo'lib qolishga harakat qilaylik. Yurtimiz tinch bo'lsin. Shahrimiz mana qancha siyosiy o'zgarishlar bo'lyapti. O'lim bo'lmasin. Asosiysi sog'likda, tinchlikda va birdamlikda har doim shunday ishlarimiz davom etsin. Aslida bir juft shirin so'z aytmoqlik ham baxt erur. Dil og'zori shaxtingdan qaytmoqlik ham baxt erur. Har tong tirik uyg'onib, quyosh yonsa ko'zingda bir kaft suvni bemalol yutmoqlik ham baxt erur. Mana shunday baxtlar hech qamimizni tark etmasin, hech qachon. İştirakiniz için teşekkür, vaxt ajratib, o'sha taklifimizni yo'q demasdan bajo keltirib studiyamizga mehmon bo'lganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Sog'-salomat bo'ling. Boshlagan va amalga oshirayotgan ishlaringizda sizga omadlar yor bo'lsin va albatta kelajakda yana shu studiyada yana ko'plab ma'lumotlarni xalqqa yetkazamiz degan umidda siz bilan xayrlashamiz. Omon bo'ling. Sizga omad. Qadrli oynajahon muxlislari, bugun biz yosh va umidli jurnalist, tadbirkor ayol Dilnoza xonim Topvoldiyeva bilan turli-turli qirralarda suhbatlashdik. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.